Qarang, obunachilarimiz, bu турецкий fasondagi двойка larimiz. Bularimiz 48 dan 60gacha razmer. 200 ming so'mdan. Bu обманка, ochilmaydi, ikki yoqali. Ya'ni 60gacha razmer, 200 ming so'mdan, bambuk. Oqarib hech nima bo'lmaydi. Keyin qaranglar, bizlarga shuniyni shuba двойка miz keldi. O'tgan safar boshqacha variantini sotib edik, 200 ming so'mdan bom. 52gacha bemalol bo'ladi razmeri. 52gacha. Mana kurshunning коричневый цвет i kelgan. Shuba двойка miz. Ichlari мех, qalin, issiqqina ina. 200 ming so'mdan. O'tgan safar ololmay turgan klientlarimiz fasoni o'zgarib keldi. Ina kelaverasizlar. Bularimiz 200 lik двойка bam. Mana hozir kichkina razmerlari qolgan. 48, 50, 52. Keyin yana bunday yangilik, 58gacha bo'ladi bu двойка miz. Спортивный bam, bo'ylar ham dimam kalta emas, kilotlar ham keng, bemalol 58gacha bo'ladi. 170 ming so'mdan. Mana ikki xil цвет da kelgan. Yashil ham бордовый. 170 ming so'mdan спортивный. Keyin yana bu двойка mizdan ham yana повтор keldi. Спортивный 180 minglik двойка miz. Mana 5 xil цвет da kelgan. Sariq, ochiq коричневый, темный коричневый, бордовый ham yashil. Keyin shuni qalin variantda ishlaganlar, спортивный ni 200 ming so'mdan. Shu fasonda qalin variantda. Bu ikki xil. Ochiq коричневый ham темный коричневый 200 ming so'mdan bo'lamiz. Keyin bu 350 тройка mizdan ham keldi. 350 ming so'mdan bu тройка miz. Bu двойка larimiz 56, 58gacha bo'ladi. Bularimiz 190 ming so'mdan. Buni ham soni kam qolibdi. Shu yerda qolgani boshqa qolmadi bundan. Bambuk ajoyib yuvib siqib kelaveradi, oqarib qolmaydi. 190 ming so'mdan. 50 dan 56gacha.